Firoqqa dil ko'nmaydi sira jonim fido. Sirimdek yashamoqda bas. Bag'rim betiq tirnaydi hislar. Mashhurlikni qilmayman xalas deydi ruhim. Hayot o'zing katta muallim. Darslaringda voyaga yetdim. Bo'y cho'zmoqqa intildim. Ammo ildizimdan yiroqlab ketdim. Quchog'ingda ulg'aydim qishloq. Jinglagan asor qoy kabi qishloqda ulg'ayar shoirlar. So'ng barchasi hayot maktabi. Matoqdim. Dunyoga kirib o'z jonimni azobga qo'ydim. Shoirman deb shaharda yurib ilhomimni yo'qotib qo'ydim. Musofirlik meros aqida. Kimsaga dil yora olmayman. Ming sog'inmay farg'onalarga. Bir qo'ydi bir bora olmayman. Tug'ilgan yurt mehri bir ajib. Kimga aziz hissiz so'zlarim. Peshvoz chiqing bag'ringiz osha. Boryapman mana do'stlarim. Kapalaklar in turarmidi? Kaptim chaman gulga aylansa. Ming yil yurib tugatolmassan azoblarim yo'lga aylansa. Sherga ko'chsa balki oqlarim kamayarmi yurak dog'larim muhabbatni o'tli cho'g'lari sonib kulga aylansa. Vaqtki gapga ko'nmas bir hakam armonlarim so'zlarimda jam balki sevib qolarding sen ham ko'ksingda bosh tiliga aylansa. O'zim bir yon dardlarim bir yon qo'nim izlab yuragim bir yon o'z alamim o'zimga ayon sensiz kunlar yilga aylansa. Dilim tugun yo'llarim tugun yot qo'yniga botgansan bugun qadrim yomon o'tadi bir kun ko'z yoshlaring serga aylansa. Kapalaklar in qurarmidi taftim chaman gulga aylansa. Ming yil yurib tugatolmassan azoblar.